o'rtoq qalasan, yaxshimisan, tuzimisan? Boshdan avvalo o'zing yaxshi yillaringni qayda. Yo'q, ketding o'rtoq. Yo'q, ishlar bilan, o'qchilar bilan. Sizdan yaxshi qara, o'rtoq. Shunday tanlovkalar. Ha, oldim. Lekin bo'lib ketdi-yu, hamma urtishadi. Ura olmaysan, sen qara yuribsan, sirni maza qilyapsan, o'rtoq. O'rtoqda haqiqat aytayman. Ha, ketdi. Bomnotlari qazo. Namozlari chala. Masjidlari bo'sh. Ummatlarimiz shu tanirovga xursand bo'lish. Shunaqa gaplar. Allohga shukr, Omid. Yo'l ketdi o'rtoq. Salomat bo'ling. Ko'rishib turamiz o'rtoq, xalq. Bitta shu tanirovga xursand bo'lgan ekan. Kishining Allohdan qo'rqmoqligi, ya'ni qo'rqayotganligi u uchun yetarli ilmdir. Natijalari yuksak va go'zaldir.